Barchaga assalomu alaykum do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini yoqib, videorolikka bir donagina layk bosib qo'yishni unutmang do'stlar. Xo'p, do'stlar, bugungi videorolikimizda sizlar bilan Jungli World degan dasturni ko'rib chiqamiz. Dastur mazni kommentariyada bo'ladi. O'tib, bemalol foydalanishlaring mumkin. Hop, dasturga kirganimizda bizdan ro'yxatdan o'tish so'raladi. Ro'yxatdan o'tish juda ham oson. Hop, Google emaillaring orqali ro'yxatdan o'tasizlar. Juda ham oddiy va soddagina ro'yxatdan o'tish do'stlar. Hop, ro'yxatdan o'tganimizdan so'ng bizda mana shunday oyna ochiladi. Завершить tugmasini bosamiz, разрешить. Hop, biz bu yerda nima qilishimiz mumkin bo'ladi do'stlar? Начать tugmasini bossak, biz o'yinga kiramiz. Bunda qanday o'ynaymiz? Shunchaki telefonimiz ekrani yoqilgan, yoniq turganligi uchun, hop, undan oldin mana shuni yoqib qo'yamiz. Yoniq turganligi uchun bizga pul berishni boshlaydi do'stlar. Mana shu holatda turadi. Shunchaki internetni yoqib, ekranni eng past holatiga qo'yib, Agar depozitingiz sizga ko'proq savdo qilish imkonini bersa, 5000 dollardan ortiq depozit bonusi bilan kattaroq savdo qiling. Forex savdolarida bonus mablag'dan foydalaning. Past spredlar va tezkor ijrodan bahramand bo'ling. Ishonchli, shaffof, barqaror treyderlar uchun yaratilgan. Bugunoq 20 milliondan ortiq treyderga qo'shiling va mukofotga sazovor broker bilan avtomatik tarzda уровень ni ko'taradi. Agar depozitingiz sizga ko'proq savdo qilish imkonini bersa, 100% depozit bonusi bilan kattaroq savdo qiling. Forex savdolarida bonus mablag'dan foydalaning. Past spredlar va tezkor ijrodan bahramand bo'ling. Ishonchli, shaffof, barqaror treyderlar uchun yaratilgan. Bugunoq 20 milliondan ortiq treyderga Oz bo'lgan bilan yaxshi do'stlar. Hop, endi do'stlar pul chiqarishni ko'rib chiqamiz. Вывести tugmasini bosamiz. Bizda 0.3 sent bor ekan. Bu nima uchun? Mana shunga o'xshash dasturni o'rnatganman men. Shundagi akkauntim bunga ham ulangan do'stlar. Bunda ham puli ko'rinadi, lekin puli alohida alohida turadi do'stlar. Hammasini ishlagani alohida do'stlar. Hop, bizda nimalar bor? Binance bor. Bu yerdan o'zingizga kerakli bo'lgan qo'shishingiz mumkin ekan, lekin qo'sha olmaymiz. Hop, FK Wallet, USDT, Polygonga chiqarishimiz mumkin ekan do'stlar. Asosan Binance'ga chiqarishimiz mumkin. У вас недостаточно средства. Pulimiz 35 sentga yetganda chiqarishimiz mumkin bo'ladi do'stlar. Kunlik chiqaryapti turgan odamlar do'stlar, 1400 ta odam pul chiqargan do'stlar. Mana shuncha pul to'lab berilgan va bir kun davomida 1204 dollar to'langan do'stlar. Bu o'yin ochilganligidan beri do'stlar. Bu qanday ishlaydi desangiz, asosan reklamalar orqali ishlaydi do'stlar. Reklamalar bo'limi Hello orqali and ishlaydi. Welcome. Today I will show you how our referral system works and everything around it. That includes our giveaways, content creation, milestones, and much more. Let's start with the most basic one: refer a friend. You have to invite people with your link that you get from this button here. You get 10 cents instantly and a 20% boost on your future earnings. Additionally, from now on, every click that you get on your referral link, even if they do not download the app, will generate you some small coins. Next is the milestones right here. They are connected to your referrals and encourage you to invite more people. Every couple of people you invite give you a specific reward, as you can see here. Moving on to the giveaway. Every single day we give away $25 to one of our users. We draw a random chance on who to win based on tickets. The more tickets you have, of course, the bigger the chance to win. You get tickets when you invite friends. Let's go to the leaderboards now. The leaderboards is another way for you to earn rewards. Every 24 hours there is a leaderboard with the people that invited the most friends to the apps. The first 10 places win nice and sweets rewards. And last but not least is the content creation section. You can create a video or a short for the apps promoting them them and submit the link of the video right here. We will review it and you will get tons of bonuses for this. Enjoy your time in the apps and don't forget to follow us on our social platforms for exclusive content, latest news and even more bonuses. Videorolik joylab, mana shu yerga, hop, qayerga jo'natishingiz mumkin? Mana shu yerga jo'natishingiz mumkin bo'ladi. Linkini, hop, YouTube'ga bo'lsa, YouTube'dagi kanalingiz linkini, mana shu haqida, dastur haqida bergan ma'lumotingiz linkini mana shu yerga olib jo'natasiz. Ular o'zi sizga pul beradi, do'stlar. Hop, реферальный ссылка ni bu yerdan olishingiz mumkin. Списка bo'limidan, do'stlar. Nechta do'stingiz borligi ko'rinib turadi. Hop, bu yerda уровень bo'limi bor, do'stlar. 5 ta уровень odam chaqirsangiz 0.10 sent. 10 ta odam chaqirsangiz 15 sent. Hop, do'stlar, bu juda qiyin. 100 ta, 100 ta referral juda qiyin. 2,5 dollar ekan, do'stlar. Hop, men bu dasturlardan judayam ko'p marotaba pul chiqarganman va yaxshigina pul chiqarib olganman, do'stlar. Hop, keyingi bo'lim удаление bo'limi, do'stlar. Bu yerdan o'zingizni referral настройка laringizni to'g'irlashingiz mumkin. Hop, shu, do'stlar, hozircha ночной систем sessiya bor ekan. Bu kechqurunlikka asoslangan, do'stlar. Tuni bo'yi yoqib qo'ysangiz ham bo'ladi. Bu yerda o'zi ma'lumotlar bergan, do'stlar. Hop, pul chiqarishda, do'stlar, birinchi pul chiqarishingizda sizdan screenshot Face ID so'raydi. Bu dasturning himoyasi uchun, do'stlar. Xavfsizlik uchun. Keyinchalik bu narsani so'ralmaydi, do'stlar. Bemalol chiqarib olishingiz mumkin bo'ladi. Hop, mana shu Solana Faucetni va mana bu Your Best Findes degan dasturni manzillari kommentariyada bo'ladi. Telegram guruhimizdan ham olishingiz mumkin. Barchalaringga rahmat, do'stlar. Jonlaringiz sog' bo'lsin. Keyingi videoda ko'rishguncha. Nima savollaring bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirishlaring mumkin.